Amerika'da ana şu metropoliten müzeyi dünyadaki en katta müzeylerden bittesi hesaplanan. Belki en kattası yandıra Albert. Koleksiyaları ki Karagandı'nda keçe koru yapman. 2 milyondan aşık koleksiyaları var. Yani hakikaten... Demek bunu bir degende kırıp korup çıkıp olmaydı? Yok yok, bir degende kırıp korup olmaydı albatta. Bir Ermitaj'ın özünü ben 3 Mart'ta korganımdan toluk aylam çıkalmagandım. Çünkü işte, dünyadaki en kımmat koleksiyalar toplangan. Bu yerde işte, rassomçilik birinci sanatı, asosan galereyalar köp, haykal taraşlık nimaları köp. Yani özüge jalb kılgan tamamı, Hayrat Hoca bizim müzeylerimizde indi kamerak köremem ben bunu. Onlar da işte, kadimgi hayvanlarını, turlarını körsatışladı köprağa, dinozavrlar mesela. Şunaka müzeyleri var, kızıgırak da benimce Albert'a. Menimcha bizni hududlarda ham bo'lgan-ku dinozavrlar O'rta Osiyoda. Menimcha shuni ham tashkil qilsa bo'ladi, menimcha qiziq. Uni topish kerak. Ha, qiziqroq yoki buni ham olib ketib qolganmikan bizdan? Albert. Qarang, Albert ixtiyori ki bir muxlis tahlil qildi. Avvalambor juda ko'pchilik sizga rahmat aytib yuborgan Albert, ya'ni bizda shunday xalqmizki, bizni tilimizni o'rganganlarni biz yaxshi ko'ramiz. Biz ularni juda hurmat qilamiz. Shuning uchun mana bir muxlis yo o'z juda ko'pchilik sizga rahmat deganlar, ya'ni o'zbek tilini o'rganib, shu tilda faoliyat yuritayotganingiz uchun. Xo'p, endi bir inson tahlil qilibdilar, shunga sizni munosabatingiz qarang. Eksponantlarning chiqib ketish yo'llari, ya'ni olib ketilishi. Birinchisi o'g'irlik. Buni aytib o'tdingiz, ya'ni mustamlakachilik, talonchilik. Ikkinchisi shaxsiy kolleksiyani boyitish. Ya'ni bu endi sotish, mana shunday. Uchinchisi ilmiy tadqiqot ishlari uchun. Ya'ni arxeologlar o'zlari olib chiqib ketishi mumkin degan ma'noda aytyapti. Ya'ni ilmiy tadqiqot olib borish uchun. To'rtinchisi razvedka uchun. Razvedka ma'lumotlari uchun. Va beshinchisi tarixni soxtalashtirish uchun. Ya'ni sizdagi bor narsalarni olib chiqib ketib, undan sizga soxta tarixni taqdim qilishadi. Mana shu haqda bir muxlis yozib yubordilar. Ixtiyoriga birinchisi munosabat bildirasiz? Yo, bo'lishi mumkin albatta. Birinchi navbatda boya Albert aytdi, talonchilik bilan bo'lgan. O'sha Yevropadagi muzeylar, mana AQShdagi muzeylar bekorga ular boyamasda. Ular kolonializm, mustamlakachilik bilan bog'liq. Ne nodir nimalar olib chiqib ketildi, menga afsuski. Lekin endi faqat ularni ayblayverish ham noto'g'ri, chunki ular ham sotib olgan ko'p kolleksiyalar. Masalan, o'sha Ermitajni men ko'rganimda bir 70% kartinalar, masalan, dunyoga mashhur nimalar bor-da, men qoyil qolganman o'sha Ermitajni ko'rib. Masalan, o'sha Rembrandt, Rubens, xullas Van Gogh dunyoda eng mashhur haligi musavvirlarniki suratlari turibdi-da, men ushlab ko'rmoqchiman, mumkin emas-ku ushlash. Aytyapman, bu haqiqiymi desam, albatta haqiqiy, конечно, deyapti-da. Ha, bu Ermitaj-ku deyapti. Bu paddelka emasmi desam, ya nima deyapsan dedi. Endi ko'pincha paddelka ham qilishadi menimcha, g'ayrat nima Albert yoki bo'ladimi soxtalashtirib muzeyga qo'yish yo uni. Lekin menimcha nimalar ekspertlar ko'rsa bilib oladi agar soxta yoki soxta emasligini. Ну, бор албатта ва баъзан скандал бўляпти. Қўл қўяди шунақа. Америкада ёки бошқа жойларда, чунки паделка. Паделка? Қайсидир инсон билади, а бу паделка ҳақиқий эмас. Авоги вақта мен фақат кеча ёки ики куна ва Академ Туркистон ведомостида, шу газетада 19-инчи асрда асосан чиққан. 19-инчи асрда музей паделкалар учун бўлиб олган Москвада ёки Питерда. Rus imperiyasida. 19-chi asrda. Faqat yo'q, faqat padyoqqa. Va shunaqa maqsad bo'lgan. Chunki haqiqiy sana boshqa joylarda, joylar faqat padyoqqa kirgan. Yo, men aytmoqchi bo'lganim, bu 1.5 asr oldin demoqchiman. Ha. Mana Banditskiy Peterburg degan nima bor? Serial bor, ko'rgan bo'lsangiz. Iginani haligi qiladi-ku, haligi mashhur nimani asarini. Kolleksiyada da u shaxsiy kolleksiyada. Lekin padelkasi Ermitajda turibdi. Uni ko'pchilik o'ylaydi, mana bu rostakami bo'lsa kerak deydi. U haqiqiy nimalari kolleksionerlarda turadi, boylarning qo'lida turadi. Shunaqa xalqni aldash yo'llari ham bor ekan-da. Oddiy xalqqa bo'laveradi, asosiy hali haqiqiysi boylarning qo'lida turadi. Endi tarixni soxtalashtirish maqsadida foydalanadi. Ana shu qismiga.
Endi bilmadim-ku, bu qanchalik konspirologiyami, yo'qmi? Kapitalistik dunyo, balki endi bilmadim, bu endi qanchalik fanga nima qiladi? Mana shu dinozavrlar haqidagi cho'pchaklar bor, shuni ham bir o'zlari o'ylab topgan deb aloqa qilishadi. Bu endi bilmadim qanchalik fan, lekin buni albatta inkor qiladi. Yoki mana Stonehenge'dagi Angliyadagi o'sha toshlarni ham o'zi azaldan bo'lmagan, uni ham keyin o'zlari tashkil qilgan deb, ya'ni o'zlarini tarixini uzoqroq yoki ulug'roq qilib ko'rsatishga harakatlari. Endi u konspirolog albatta. Men ikkita narsa aytmoqchi bo'lganim. Birinchi, shu tarixiy va tarixni sindirish uchun keyin aytaman, ammo narsalar sotib olish. Narsalar sotib olish haqida yoki kolleksiya sotib olish haqida ko'p odamlar biladiki, ayniqsa 20-yillarda, 20-asrda, 1920-yillarda Sovet payt, yangi Sovet davlat, yangi Sovet davlat pul kerak edi. Shuning uchun sotib olgan. Ha, ko'p san'at sotib olgan. Lenin sotib olganda, Lenin bosh. Ha, shunaqa qarorlar chiqdi. Bu asos san'at, ammo men ma'lumotlar ham bor, nafaqat san'at, ammo ular shunaqa harakatlar bo'lgan muzeylar orasida, fanlar kolleksiyalari uchun, balki arxeologiya bo'yicha, balki boshqa narsalar bo'yicha va bu 100% shunaqa bo'lgan yoki harakatlar bo'lgan bu uchun Sibirda shu yillarda ayniqsa birinchi 5 yillik paytida pul kerak edi va odamlar aytadiki, nafaqat san'at, ammo ham muzeydagi kolleksiyalar sotishi mumkin edi. Shuning uchun albatta bu bitta yo'q, qanday qilib narsalar muzeydan yoki davlatdan shu yerdan chiqadi. Shu bolsheviklar o'zi menimcha ancha katta krizisdan chiqib ketadi, inqirozdan 17-chi, 20-chi yillar. Juda ko'p kolleksiyalar chiqib ketadi Yevropaga, sotib yuboriladi. Bebaho asarlar. Rahmat Albek, mana endi siz O'zbekistonda 2 yildan beri faoliyat yurityapsiz. Qayerlarda bo'ldingiz? Qaysi muzeylar va o'ziga xos jihatlari, masalan, siz sizni hayratlantirgan eksponatlar, mana shular haqida. Albatta. Mening paytimda shu yerda birinchidan ayniqsa G'arbdagi muzeylar bilan bo'ldik. Menimcha hamkorlik ko'paydi, chunki ko'p eksponatlar Samarqanddagi muzeylardan va ham Toshkentdagi muzeylardan hozir chiqadi vaqtincha Yevropaga, Luvrga, Britaniyadagi muzeylarga ham boradi vaqtincha uchun, ko'rgazmalarda qaynash uchun. Men va shuning uchun ba'zan ko'rgazmalarga boraman O'zbekistonda qachon narsalar qaytib keladi. Masalan, yaqinda Samarqanddagi muzeyga bordan, Samarqanddagi bu O'zbekiston tarixi va madaniyat muzeyi Samarqandda avvalgi vaqtda Registonda edi, hozir o'zgina boshqacha. Juda yaxshi joy. Mening do'stim shu muzeyda ishladi, Maqbulxon Yunusov, u ham qato olim muzey tarixi bilan shug'ullanadi va ham shu muzeyda u ishlaydi. Shu kolleksiyalar ko'rdim. Ayniqsa tosh davridan arxeologiyadagi narsalar juda ham ko'p. Umuman olganda O'zbekistonda menimcha Samarqandda eng boy arxeologiyadagi kolleksiya bor, ammo O'zbekiston davlat tarixi muzeyi Toshkentda ham ayniqsa tosh davridan, ayniqsa juda balki birinchi renessansdan avval, shu davrdan avval juda ham ko'p narsalar bor. Shuning uchun qayerga borganman, hammasi tarixga ko'ra. Shuning uchun birinchi davlat tarixi muzeylar Toshkentda, Farg'onada, Samarqandda bo'lgan. Shuning uchun shu joylarga ko'p boraman, vadiyga boraman. Ham aymoqchi bo'lganim, kichkina muzey ham vaqtincha bo'lgan 19-chi asrda, ham qayta qurganda. Shuning uchun muzeylar ko'p bo'lgan o'sha vaqtda. Ammo Samarqandga bu yerga chiqqan marta Buxoroga borganman. Bu ham Buxoro davlat universitetida bir nechta odamlar bilan uchrashim kerak edi. Samarqandda ham viloyat arxivida, ham ularning o'zi muzeyda tadqiqot qilishim kerak edi, odamlar bilan gaplashim kerak edi. Farg'onada xuddi shunday, Doshod Qurbanov, u Farg'ona
vilyat tarixiy muzeyda ishladi. Juda yaxshi ustoz, juda yaxshi inson. U bilan uchrashdim, gaplashdim, tadqiqot haqida. Keyin ham vilyat arxivida boshqa joylarga borardim. Siz faqat muzeylar emas, arxivlar bilan ham ishlaysiz. Ha, ko'p. Ayniqsa chunki muzey asosan Qaysar ma'nosida bu ham byurokratiya. U ko'p xatlar chiqadi, ko'p har xil ma'lumotlar. Shuning ammo men uchun eng katta va eng muhim arxiv menga Milliy arxiv Toshkentda, O'zbekiston Milliy arxiv judayam boy. Balki emas, menimcha ko'p olimlar hisoblanadiki, bu eng boy arxiv O'rta Osiyoda.